بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان. Biz bu sohbatlarımızda Ramazondagi roza ahkomlari haqida emas, balki bu oyda qalb tarbiyasi, qalbimizni poklash, qalb dunyoqarashi tasavvuri va bu oyda tadabbur qilishlik, tafakkur to'g'risida va amallarimizni maqbul bo'lishiga olib boradigan omillar to'g'risida so'z yuritmoqchimiz. فيك العطايا والأجور يا مرحبا. رمضان bu günahlardan poklanish, qalbni poklash, Allohning mag'firatiga erishish, rahmatiga sazovor bo'lish uchun katta bir fursat. Demak, bu oydan ko'zda tutilgan asosiy maqsad taqvo hosil qilishlik. Taqvo esa qalbda bo'ladi. يا مرحبا زين الشهور. Alloh taolo butun mahluqotlarni Qur'on kabi bir kitob yozishlikdan ojiz qilib qo'ydi. Bu chunki Alloh taoloning mu'jizasi. Alloh taolo Qur'onda bir necha o'rinda, birinchi boshlab odamlarga, agar shu Qur'onga iymon keltirmaydigan bo'lsanglar, Qur'on kabi bir kitob keltiringlar, o'zinglar yozinglar. Shu yozishlikda butun jin va ins, butun qanchalik bir adab adabiyotshunos yoki boshqa tilshunos kishilarni hammasini yig'ib, shunga harakat qilinglar, yozinglar deb Alloh taolo tahaddi qildi, ulardan talab qildi. Ular biror bittasi bu narsani keltirisha olmadilar. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Biz sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Alloh taolagagina ibodat qilamiz va Allohdangina yordam so'raymiz. Mana shu haqiqiy qullikdir. Mana shu banda bilan Allohning o'rtasidagi narsa mana shudir. Alloh taolo aytadiki: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men jinlar va insonlarni faqat menga ibodat qilishliklari uchungina yaratdim deydi. Bu dunyoga kelishligimizdan maqsad, bu dunyoga kelishligimizni sirri, hikmati albatta biz Alloh taolaga yakka o'zigagina ibodat qilib borishligimizdir. لا شيء كان فلا زمان ولا مكان. Sayohat qiling. Alloh taoloning kitobidagi shu so'zlari ushbu sayohatimiz va turkum ko'rsatuvlarimiz boshlanishiga turtki bo'ldi. Iza tafakkarna biayatil ilah. Ona qornida homilaning rivojlanish bosqichlari borasida Qur'oni Karim zamonaviy ilm fan bayon qilmagan batafsil va nozik jihatlarni bayon qilib berdi. Ushbu ko'rsatuvlarimizda yetuk mutaxassislarning ishtiroki orqali sizlarni zamonaviy ilm-fan erishgan eng so'nggi kashfiyotlar bilan tanishtiramiz. Ko'rsatuvlarimizda o'z isbotini topmagan nazariyalar borasida so'z yuritilmaydi.